Oldingi to'lovsiz Nexia 2 so'ragan obunachilarimiz uchun sizlarga yana 2014-yil Nexia 2 avtomobilini qo'yib beramiz, do'stlar. Oldingi to'lov yo'q. Faqat adlaringizni o'tiradigan pulni olib kelasizlar, 9,5 million so'm расход oladi. Mashinani adlaringizni o'tirgandan keyin minib ketaverasizlar. Yana 2014-yil mashinamiz. Metan gazlari bor, 189 ming kilometr yurib turibdi. Motorlari yaqinda remont bo'lgan. Bo'lgan holati ham yaxshi. Salon qismlarining ham holati yaxshi. 2014-yil mashinamiz yani. Avto kam o'tmaydi, состояние si zo'r, jalab haydab ko'rib xarid qilaverasizlar. Краска sini ustalaringizga ko'rsatib, tekshirtirib xarid qilaverasizlar. Bahosi 50 million so'm. Avtokreditda oldingi to'lovi yo'q, do'stlar, faqat shu adlaringizni o'tiradigan pulni olib kelasizlar, 9,5 million so'm расход oladi. Mashinani adlaringizni o'tirgandan keyin minib ketaverasizlar. Oylik to'lovi 2 million 800 ming so'mdan 36 oyga chiqadi. Mashinamiz Qo'shkupr avtomarketda sotib qo'yildi, kelib xarid qilaverasizlar. Nexiyalarimizdan ham Vivolarimiz ko'p, do'stlar.